Mana soat 8 bo'ldi. Uncha ko'rinmayapman. Mayli, bo'pti, ko'rishguncha. Nima, уличный da kech payt birinchi marta olishim, aziz o'rtoqlarim. 8 bo'ldi, dushanba, nima edi? 11 may bugun. Kechki bozor ham bo'lar ekan, a? Kunduz olaverardim-ku man. Mana mashinasi kiyib yuribman man siz. Xalatlar. Hali наволочка. Ular ketgandir наволочка, наволочка. Уже bekilyaptimi? Katta наволочка larchi? 70 ga 70 yo'q a наволочка? Yo'q, 70 70. Ha, u nari xotin u ketibdi. Xotin ketibdi. Ana shu yerdan oluvdim haligi stulchikka, чехол ga. Mana matdan oluvdimda 20 mingga 2 jup, 1 jup. Mana kechki bozor ham bor ekan. Уже ketishyapti. Man Ixlosga o'taman, ochiqmikin? Tualetni nima magazin bor, bumagalar. Oy, Shahriyor chiqaverasiz. Mana. Oz odam qolar ekan. A? Ha. Oy, mana kech payt bekilar ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'sh, xo'sh. Ozgina bor ekan kech paytda. Ay, muzika, qochor bolalar. Ana kiyim bozori hali ham ishlar ekan, a? Kech paytdan. Man bu yerdan bu tarafga burilishim kerak. To'g'ridan chapga. Ixlos degan joy. Ana kech payt qana bo'larkin deb qiziqdimda. Meva chervalar ham bekilibdi. Mana ketdi. 8 dan o'tyapti, короче. Ha, quvadan oshib ketdi. Keling, opa. Aha, mana to'g'ridan и yana chapga burilsam haligi nima deydi? Ay, arzon magazin. Kech payt уже bekiladi 8 da. Kiyimlar. Kechki bozor Farg'ona. Beeline. Прямо ketaman. U tarafga o'tib olsam, mana Orzu deb yozib qo'ygan bor-u. Ana shu yerda Ixlos deyishadi. Ay, o'shani oldi dedi. Ochiqdir, a, ochiq o'xshayapti. Ketdi. Nimaga? Arzon magazinga. Araba geliyor. Ay. O'tib olay, a. Rahmat. Ha. O'tdan keyin boqqa borsam, a, голубой ekran tarafdan. Bat qorong'u bo'lar ekan, kech payt, короче. Voy. Magazin bo'lgani uchun ozgina yorug' bor. Mana hali aytganim bor-u, arzon magazin, ochiqmikin? Ay. Ha, ochiq ekan. Yes, kapitan. Mana shu Ixlos deyishadi. Tortlar rasmga qo'ydi. Pushti rang chiroyli bo'ladi. Mana mani magazinim ochiq ekan. Yes, kapitan. Mana shuda arzon magazin. Mana mani bu magam. O'zi ham 2 dona qopti menga, qaranglar. Yo, pastda ham bor ekan. Mana. Mashina Toshkentda 18 ming ekan, bu yerda 22 ming. Mayli, yo'qdan ko'ra. Ha, 5 taqa qilib qo'yay. Elma 8 talik. Bo'pti, aziz o'rtoqlar, ko'rishguncha, bye bye. Hozir уже bekiladi ham bu.